Hello YouTube ahlar, okay, assalamu alaikum dostlar, salam bilan birgalikda Reker, okay, bugun sizlar bilan birgalikda Wash Vakmek modda abzor qilib o'tamiz dostlar, vabshe nerealni mod dostlar, albatta o'zingizlar tushunib turganingizda, bugungi videoyimizda mod abzor. Okay, albatta bu Minecraft o'yinida yesirishdi, albatta okay, like bosmagan bo'lsangiz, bos qo'yishingizni so'rab qolaman, kanallarga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bo'q qo'yinglar dostlar, albatta sizlarga kontentlarimiz yoqib borsa, videosida albatta, video ostida Zeus kanallar bor, lekin Zeus o'zi bormi degan savol bor. Zeus shotdamisiz? Bor, shiyodaman. Shiyodaman. Salomun, achib qo'ying. Assalomu alaykum. Hello YouTube ahli. Assalomu alaykum. Hello. Qaroqchi, okeylar bolachilar, men vashi vakmak, vashi nerealni mod topdim okeylar. Ya'ni janob alfaga kattakon rahmat, men tashlab yubordilar shu modda. Adushi janob alfa menga timda bo'lmasa ham lekin yordam beryapti. Adushi xursandman. Do'stlar, qaroqchi, masalaga mod ko'rsatib o'tdik. Bu modimizda do'stlar, video ostida men silkasini qoldiraman yoki Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman do'stlar. Qaroqchi, tanishib o'tinglar, afsungar mod okeylar. Juda ham ko'p odamlar afsungar modga qiziqadi, to'g'rimi? Men afsunga Minecraftda fizika, Minecraftda anu ya'ni nima deydi? Minecraftda hech qanaqa afsun qilib bo'lmaydi. Men ko'rayotganingni men uje oldim, mana kiyimlar ham kiyib oldim, olov oluvchini kiyimini kiyib oldim, uje ko'rasizlar, olov ya'ni. Mana qo'limga olgan narsa vilkaga o'xshaydi. Qarochi, mana chap tomonda pustoy slot turibdi. Chap tomonda pastda ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana u pustoy slotda qarochi mana qilamiz. Bu afsunlarni kuchi, sizlarni cho'pilarni Harry Potter ko'rganmisizlar? Так что вот до Гарри Поттера до гечо. Корче. Да. Хама, ё, енді бу енді жа машхур кино мас. О, тоғрымы? Менден басқа ешкім көрмеген. Мана окелі. Корешкане. Mana okeylar, bu vapshe nerealni, mana qaranglar. Agar shu modda yozib ko'rsanglar, juda ham o'zingizga maslahat beraman. Men inshaalloh men tez orada serial boshlayman. Mana shu serial, yangi serialni shu modda ishlataman. Mana okeylar, qaranglar, mana bitta mana WhatsApp stradan kirasizlar, mana bu blok olasizlar. Mana shu blok olsanglar, uje bo'ldi, сразу ochiladi. Ana mishkani o'rta tomonini bosasizlar, bo'ldi, uje qo'yasizlar. O'zingiz sehrgar piromat dami nima qarochi. Mana bitta bamdan qo'yib chiqamiz, mana har bitta kitobni ko'rasizlar, karmanniy pech. Agramlini onangni, agninniy bomba, agninniy molni. Ko'rasiz, bitta buni qaram. O, ana kuchimiz. Endi bizada chopimizda kuch bor. Mana ko'rasizlar, endi mana slot, mana chipatom pasta paydo qoldi. Albatta sizlar B yoki N harflari orqali sizlar almashtira olasizlar. Mana masalani ko'rsatib o'tay. Ko'rasizlarmi okeylar? Ya'ni afsullar jangini qila olasizlar. Mana ko'rasizlarmi okeylar? Mana juda ham zo'r, masalan, ko'rsatib beraman mana mobla orqali. Mana ko'rasizlarmi, mobla bitta turaveradi. Mana bu qanaqa ekan? Bu portalmi ekan, nima bu? Nima bu? Qani? Ha, yoningizga kelayotgan, mana qilib qo'yasiz, yoningiz kela olmaydi. Da, endi bu. Pijvani o't yur ko'ring-chi. Ha, rostdir. Ya, mana shu o'zimga ta'sir qilmaydi bu. Yo'q, bo'lmayapti. Nima ekan bu? Mana oddiy vishivaniyada otsa manda o'qlash bo'ladi, prizaryadga, lekin shuni ham ota olar ekanman. Bu nimaligi? O'zingizdagini tashlab ko'ring-chi, ashini. Hop. Yo, nargini. Premortda nima u? Mana bittani qara. Ha, bo'ldi, yetdim mana. Ha, mina bu, mina. Ko'rdingizmi hozir mana qara. Ha, ko'rdingizmi o'lishi bilan yopib qolyapti. Mina ekan-da bu, bitta bortlaydi, bo'ldi, uxlaydi qarochi. Juda ham zo'r ekan. Kelinglar, yana bitta boshqalarni tekshirib ko'ramiz. Mana Zeus, sizga savol, siz yoqtirasizmi mana bu min ekan qarochi? Ha, unda bazangizni atrofiga qo'yib chiqsangiz, da, je pishdi deganida. Ushadi. Vabshe nerealni mod juda ham chiroyli o'keldi. Menimcha sizlarga ham yoqsa kerak. Qarochi, voy, men palyot uchishmi? Uchadimi endi mana? Uchsa kerak. O'rnating-chi tez. Dashi strel, golima. Zamichini. Zamichini ham bor ekan. Oldingilar ketsa kerak. Bu endi yashil ko'rasizlarmi okeylar? Mana bular qizil deb yozilgan, bular yashil deb yozilgan. Znach, har bitta magiyani, ya'ni bular magiyada o'zining kuchi bor ekan-da. Qarang. Yaxshi. Ha, joni ketdi, zaharlab qo'yar ekanmi? Proklaytiya lesa, ha? O'yga ham tushargan u, surialga o'tinchi. Oo, golim, sen meni qo'llamasan, Otabekka bor manzasini qochirib kellaring. Endi manzor menga shuni qo'shamiz. Da. Vabshe zo'r mod. Uy. Vabshe.
Вообще нереально. Полет. Hali suvardan aniq qilib ko'ringdi. Zo'r charkansizmi? O, qanotim bor. Yuraverasizmi? Xolaganingizcha. Bilmadim endi, mana hozir tugamayapti-yu, значит, bemor tushursam kerak-da. A, yo'q, mana cho'pi balansi pastga tushib ketdi. Sekin. Значит, cho'pam sinar ekan vaqt. Ay, onlayn. Mana. Bu nima bu? Buni Xitoy tilida yozib qo'ysh, ammo Вообще ё! Вообще ёй! Гарни, гарни, гарни! Он келет тек шрам. Вообще! А ну, тур тепа дам чуяду, ерге урлады ё? Да. Шанг охшаркан, дай? Вообще нереально, окей, нереально, мы иншаллах, окей, что мы тут кушаем, мы видео кладем, а? Вот мы на брате, Джана Рафа на канал до корня мы сели, все харьяр видео сюда, ой. Вообще зора, как мы ёпка. Я, это он катта до корня мы в моде, да? Да. Они, больно мы, что я нам? Диктор, озвучивает все. Диктор, сообщение системы. Калдей там мы надо доксаем скорее. Хани, башка чекип кели, ях барак, ях. Ях ки, о, хани мы много рем мы. Ях ки чи, ях, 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 зубы загирай ма нуч. Музулат, ну адр лакса гирай Ях, о, желез, лилем. Не меня мадр берады мы? Да. Мане, ино, кок, кок язу дозрю, а мане. Маразы и сигли, лидные статусы, лидные ск онлайн. Мараза и луч, мараза и барабир. Вообще не понимаю. О, мана, факат ях кучилан, инна манда ях. Абия мине, факат ях варен. А, яхла болу кор. А, бол, бол. Хан, хан. Голем ла дайя гуинч. Уй. Ой, не махалят. Уй. Вой. Вообще, харкал магия борка, кучсиз магия борка, кучли магия борка. Юрба мамасы кем? Сурвалга отып юрк коринч устада? А, йо, джан кетмас кем. Урзам, ано, тинг, тинг кот. Ну, музеян нарсас бараген, не? Мамы, тхайм сет клам зады, э? Никт. Окей, албатта шу модамыз айва, агер видео чыкшына холасыйла, албатта осып қолдырыйла. Чыкару орырамыз, ёру орырамыз. Окей, кетез орда бізаны каналды көпті, кәнтек басырады. Деп көл. Амын ағыры, тобе, йоқ мейді? Окей, го, хан? Зеус, бечары голем. Ой. Ота, қолдырым әнге! Зомбилар ки тема надон ақилса. Битта қолди. Айё. Юромас экан. Яхла по. Узли макатте. О. Ханеле ки жону көп лей бар тасир қилмаса? Сол, енді ма, мана, айрам кинонады көрген болсыз бар, яғылатты ұрады, біттір сынып кетеді, ғане, тасырға лағай. Ай, ұрсан өке тасырға мұсы кейін. Ой, креативді, сіз үшәнге бос керек. Ябы, блок, блок. Ауызы өлдір қояды. Я, рахмат. Мамына қыламызы, жүдейім зор әке, мән керейінде конкрет моды оғыда өкелі. Қане, мамынаны текшірамызы. Так. Окей, қарайлы, мән хар бітті магияны харқылы күчікі бар әке, мәнек хамма күчін әмі, сана бермейме, өз елі сына бар ұрасылы, окей. Оу, мамына қарай. Эндермен, эндер хайотты, эндер хайотты, ануын силасы бұ. Ой, мана де, мамма кәрі. Эндер әмішін қылычын олы. Йоқтылар әмі, құлы. Ой. Дай, ану, сеохран языргенлер қан. Обма разума. Привет, зомби. И зомби ла нарса хосез болар ке. Да, зомби ла башкарама, прикки мазе. Призыв скелета. Програни на, устрашини, вообще.
Mangi sev qoldim shu modda. Men serial qilaman. Ya'ni obman razumi. Ha! Nima ekan, nima ekan machinam? Machinam, machinam. Menga bo'ysinlaring. Menga bo'ysin. Ey. Ey. Menga bo'ysin. Hamma narsaga? Su, hamma narsaga. Ya, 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 pulli narsalar demasak. Boring-chi, boring-chi, golimga qiling-chi, golimga qiling-chi. Ya, bu o'zi yaxshi. Bitta urinda, bitta. Ya, bu men o'zim yaratdim buni. Ya. Ha, bular vaqtichagan u gimnoz bo'lib borar ekan. Vapshe udar ekan u. O'kala mana shunaqalardan 10 sekunda, zashta 10 sekunda kezlanchi. Qani? Mana. Ye. Beja. Mana qarayman, sayus qilib qo'ydim-da ularni. Urushmadi boshda, qani? Menga bo'ysin. O, bacha, menga bo'ysin. Masalan, uraman kerak. Ayo, ursam ham gimnoz buzilib ketadi. 10 sekund ekan-da. Bu o'yinni qochishga urdi. Do, vapshe yaxshi. U. Nima qildi? Nima bo'ldi? Bir drakon baqirdi. Yo'q, ey. Drakon chaqdi. Ustrashenie. Baqirib berdi. Endirmen chaqiryapti shekilli. Qo'rqyapti, mendan qo'rqyapti bular hozir. Yo, o'zingizga. Yo, bu sayuzniklarga ta'sir qilmasa kerak, ha. Hozir. E? Ey, Harry Potter do'sti. Men sen bilan birga-bir jang e'lon qilmoqchiman. Kim bu? Uy, unagini yomon. Mana zombilarni boringlar o'ldirib tashlanglar ularni. Ey, jalodi deman ki o'zlar. U vapsha avsungan muzak. Shu darak. Hani bu ham o'zimni quloq odammi bu, nima bu? Bo'ldi. Bosinchi. Prognanini. A, qochib ketadi, ko'rasanmi? Yo'g'i. Hozir menga otdi, men hozir qochib ketdi. Ya, ko'rasanmi, qochib ketdi. Yo, bag botdimi yo? Nima botdimi buni? Nima yo, o'sha qocharkanda. A, o'zi yozib qo'ygan. U bulaqani tipi teleport qilar ekan marrazida. Afsungarlar kuchlisanmi? Ani men tuxumini olmay kerak qildim. Voy, ofenlar ekan. Qanqir tushdagilari bor, ha. Ani bular hammasi bilan urushib ko'raychi. Voy, voy. Voy. Voy, kimotlar urushadi endi. Voy. Ye. Voy, vashiyo, bular. Kino orasiz bo'lar ekan, bitta botlarni o'zi bilan. Ano farishta, farishta u qanaqadir. Ko'zi bilan mana. Da, juda ham qiziq ekan, o'kala. Men endi hamma modni ko'rsatib bermayman, sababi men hali serial olgim kelib qoldi. Serial olsa shunda bashi. Mazza o'zi kerak. Ana shu oqini qilib ko'ringchi, hozir yo'q bordi. Yo'q. Mana oqani farishta ani jon to'ldirib beradigan shunaqa bo'lsa kerak. Tepada qolib ketdi, tepada. Yo'q, u mas edi. Mana shu. Mas edi. Yo'q. Mana shu faqat yo bu battle anu jang sahnasida chiqadigan anu formasi. Mana mystic glushilka, siyashi totem, grupa anu nasinini, sneti. Aha. Hop. Mana endi farishta va to'g'rim? Yo'q, farishta. Mana bu pushti chiqyapti. Men zelim borib pushti chiqsa joni to'lib beryapti yo. Sniyat proklatiya, la'natni yechish, la'natni yechish. Aytaman bu farishta bu, medik bu, kak budda. Buni yomonligi yo'q ekan-da. To'xta, mana nimadir tushungan-da bo'lim. Ha, mana jonim to'layapti, ko'rdingmi? Jonim tez to'layapti. Nima to'lay, enani? Ana to'ldi.
Ва, биттер тора қол. Группа исчезени. А, короче. Э? Ой. Ой. Вы ослабили. Вы ослаблени. Вы серьёзно ослаблени. А, ма чарчап қолдым бу. А, значит, бұл көп авто ұшылата алмайды, яғни, чарчап қалады уақыты ке. Қарай, вообще. Эй, үзікілі хүкімдары. Үлтімас, мен өзіңі қолын деп қабыл қылдым, ей мен өтірім. Мен Аллахтан қылдым. Ап, короче. Йоқ болды мәңге. Вообще, шуанша қылыш немеге керек? А? Шуанша қылыш неге керек? Ini berat. Babi kitob kami. Serial olamiz. Zeus serial olamiz. Da. Okey, tez orada afsunganlar seriali chiqadi. Kutib qolinglar. Nerani bo'la? Nerani? Qani yashilliq bitta yashil qoldimi? Yo. Qanaqalari qoldi yana? Qoralari bor. Yo'q. Mamba, mamani kiyinglar deb ham yashil cho'tda qizuvdi tuyulyapti menga. Inventariz ham to'lib ketdi. Biletdi. Ab skinga mosmas ekan, tepamda karon ham bo'lgan ekan, chiqib qoldi. Mana yashil. Yo, qaysi biri yashil bo'ldi? Bu seriya ekan. Mana bo'lsa kerak. Mana formam rangi nima rangida? Qat, a, bo'ldi. Значит, mana buni ochib kerak ekan. Ko'rgan bo'lsangiz, buni rangi to'q edi-yu, mana formam. Qani endi to'q ana ulikali olaylik. Prizey lashati. Bu vaj fermer de, anu ormonga bog'li narsalar bo'lsa kerak, bunda nima deysiz? Da, yashilu. Anaq otlandi dedi, otlansa madir bo'ladimi? Vadnay dihaniya. O, demiz ani. Bunda nafas olsangiz bo'ladi endi. Uy. Vadnay dihan. Survalga o'tib suv ichayotgan, shunday. Ko'ra olayman. Uy. Uy. Диктор озвучивает все. Обнаружено заклинание скольжения. Мавольда? Ваш игровой режим изменен на творческий режим. А, учеркем. Скалашение. А, хова, шамал бот. А. А мы учкетаном? А я бы голем, не вер. А мы учкетаном? А бой, гинай, это поколи. Сущность Рекерус наклонная черта влево. Рекерус наклонная черта влево не найдена. Диктор, выкль. Ой, мау, оди вот так шли, кем? О. O'lmaydi ham shekilli. O'o! Tornado. Opa, qarang, qarang. Uy. Hali mat qilma, yettiga qaytdi shu bilan mazizni qochiraman. Endi qidir Zeus ham bor bularning ichida. Yo'q-a? Da, Zeus bor. Bunaqa tok naqota oladi. Tok otadi. Ats qilma, yettida samoyni taslim bo'lmasa ekansiz-a, endi bu gapingiz bu. Selizni. Rostlar, tiqilmay yetib qo'yib o'rsak bo'lar ekan. Va bu bo'ldirar ekan. Men realni serial olamayman. Otdim boshqa. Voy, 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 jonim. Dog. Va Zeus shuna qarsiz qiynab o'ldiraman. Degamiz bu mulla. Yo'q, igrok tiya olasiz. Okeylar. Просто мод бомба и всё. Мен реально мен таслим боламын агар. Нима деп бол битта ана чақмон, чақмонни көрейлер Зеус деганингизда. Мен болса керек Зеус Storm сай. Язып көрейин қыдырадыган жойга. Мана мама мама Storm деп отыр. Storm, Storm. Бул формалар. Қани? Мана формам қана қарай. Көк сифат ака. Yo, ana qarang, ikkinchi qatorda turibdi, ikkinchi qatorda. Ha, kaltaga. Ikkinchi qator 3-chi sadachmasam. Ikkinchi qator 3-chi. Yo, mana batinga molnevaya maga, mana molnevaya.
Ani chaqma. Olingchi. Ani shu mana ham formani qarang, rangi bir xil. Bu faqat prosta ani vayning formasi, ani kuchliroq. Ha, yo, ani endi kaltayni ham olish kerak-ku. Yo, emas, emas, emas. Mana rangidan ko'rmayman, mana rangi, rangi. Ikkinchi qator 3-sini oling. Ikkinchi qator. Ikkinchi qator 3 bu yaxdi. A, yaxdimi? Mana bu ko'm-ko'k. A, bu esa ko'kroq. Ha, bo'ldi. Mana qani mol nima? Ha, mol nima? Dada Zeus etgan. Ana shu, ana shu Zeus. Zaryat. Bomba iskir. Hammani kuchi o'ziga yarashar ekan-da. Masalan olaman aniq. Ha, ko'k otar ekan. Zeus. E? Chaqma. Yo, yo, yoniga borib qilinchi uni golimni. Ya. Nima bu? Asli jine vpishka. Ha, yorug' qilib beradimi? Ha, g'orga tushiladi, g'or. G'or qani? Erali paytda g'or ham topilmaydi. Shuni ham kerakmas payt qilib yo'lingizdan chiqib tushib ketasizlar. Hoz. Mana u qorong'i juda ham. Ya, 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 bu mor uchun emas ekan. Bilmadim mana bu nima tushunish kerak-da buni. O'sha 1-2 sekundga yorug' qilib beradi shekilli-da, o'sha millisekund. E? Nimadir bo'lib qoldi mana. Zay, shturivalga o'tib ko'ringchi. Diktor озвучивает всё. Bombiskor. To'k otaman. O, mana yoniga tushsa ham. Voy. Ой! Ваш кичи море! Ваш тасовка, знаешь, что лучше того? Зеус, ты его Зеус. Зеус, масу? Зеус, бу. Зеус, а знамя дьяна? Ахликим на шарде, на шарде. Тук ли он нахас? Эй, мара, зомбя! Зомбиля в лужке, я келлари джалозла. Оз. Playske otib o'chirdim video tushatib turadi. Ya, o'qib kelyapti. Ya, zerkitdi yani, yani boshqa narsaga yetgan. Nima o'zi? Vaš igravoy rejim izmenyon. Kellari marazla. Uy, uni hazlash bekan. Hozir o'lib qoldi. Uy, nima bu? Kichkina zombiga ham ketmayapti. Uy, men bitta kichkina zombiga. E, qotib qoldi. Ha. Am ko'pkinasi oldida qilinchi. Yaqinroqda, yaqinroqda. Voy. Voy, voy. Qayrimlar qotdi. Diktor. Shulis kuchsiz ekan. Diktor озвучивает чат. Zo'r ekan. Yosh bolalarga ajab birinchi nima qilib qo'yman. Uy, ana shu kuchli ekan. Bu hammasi ketar ekan-da. Meni zavod Rekerman. Tay. Uchirar ekan bu. Bu uchganni tezsesam jon ketar ekan-da. Voy bechora, voy kichkina. Yo, ke gol. Da. Yo. Zara. Yo, ke mere. Reker vaxshi. Reker vaxshi o'z ayrim videolarda vaxshi bo'lib ketdim o'zi. Tash urib ketdim vaxshi bo'lganimda. Mana nima? Shilala lenna emaga bu anu bitta mana qoldi tekshirmaga ko'm-ko'k. Bu suv bo'lsa kerak, suv bilan aloqador-a. Qaysi? Mana mana bu konkret ko'm-ko'k, ko'k rang. Hozir ko'rsatdim. Mana ko'rasizmi? Kim ko'rinchi? Yo, qani hozir chiqdi-yu. Bu oq rang ekan. Oq qanaqa ekan ko'ring. Oq
Oddiy bo'lsa qara, oq oq jan chiroyli rang emas mana. Magiya zaryad oqda, to'g'rimi? Oppoq bo'lishi. Ha, mana o'zasi qo'yibdi, navichok. Mana ko'ryapsizmi? Mana mana okeda ko'rasizlar, mana har bitman to'g'rimi? Dabviniyani te navichok turibdi. Mana ularda uje produsentni, uje kuchlash masterski. Ha. Ko'rdingizmi, navichoklari bor ekan. Mana bitta navichok olamiz. Da bitta navichok. Bitta navichok olamiz edi. Mana. Xo'sh. Qani, buni oq rangmi yo'q men? O jallod. Oxiroqda bas kerak. Yo bu ular kuchmasdi. Mana buni qilaylik. Bu menga yoqmaydi o'zi o'zi oqligida. Mana bu prosta himoya formasi. Mana buni qilamiz. Oxirgi anu tekshirishimizni Mana uni tekshiraylik, yam yashildi shu yoqib qolmay. Biz hozirsa to'q yashildi tekshirdim. U ham bir xil bo'lsa kerak kuchlar adashmasam. Warlock. Ha, ko'ramiz-da. Mana bu shunaqa emas. O. Tezroq bo'lmaydi. Oddiy oddiy formadan ko'ra, oddiy odamdan ko'ra. Menga realni yoqdi, lekin men qilaman realni kangri to'g'risi okela video chiqaraman sizlarga serial qilaman dash. Bitta navichok yashil olamiz. Pulsef vizivat vlog. Uskaruyni vrim. Nima? Biz yo'ma, zamindagi narsa ham bor ekan. Voy voy, bu vashi, bu fantastik bo'lib ketdi, sizlar ishga. O'tni to'xtata olar ekanmi? Cho'nay dira. Vafshi zo'r ekan bor ana. Ha, bu master skaysi, eng kuchli magiya bu, kuchsiz magiyalar ham bor. Bu streamingiz qotib qoldi. Yo'qmi? Na, bo'ldi. Hamlar. Voy voy. Mana o'zimdan anov qila olmayman. Mana nima bo'lyapti? Mana o'zimdan uchur, yonim kelib, bitta anov qilsam uchib ketadi. Ko'rasizmi? Atta! Ya, hammang mana urishman bu yoqqa. Hozir o'lib qolasiz. Ozguchivayet все. Олесас? Вращающийся вихрь оказывает. Озизик сидит, озизик здесь. Рекерус был убит магией. Ваш игровой режим изменён на тактический режим. Tiloz. Obunachilar do'stlar, men sizlarga shu modda maslahat berib qolaman. Telegramda men joy qoldiraman shu modda. Albatta okalar, men yana bu modda boshqa abzor qilib chiqmayman. Bittada serial qilib chiqaman. Inshaalloh kerak, sizlarga men yoqsa kerak. Mayli do'stlar, undan nima ham deymiz. Mayli do'stlar. Sekin-sekin ko'rishguncha deydiga vaqt keldi. Zeus ko'rishguncha deb qo'y. Hammaga ko'rishguncha. Like'larni bosishni unutmanglar. Modda ham tortib, bu faqat kompyuter versiyaga, telefon versiyaga emas. Albatta. Mayli do'stlar, keyingi videolargacha ko'rishguncha. Sizlar bilan oppa doda bo'ladi. Tiket. We'll be right back.